bab aks urganga javob qilish buni adab adammu kitoblarida ham sharhlaganmiz uch ming yetti yuz o'n uchinchi hadis molik roziyallohu anhudan ikki kishi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam oldlarida aks urdilar biriga rasululloh javob qaytardilar ya'ni arhamikolloh deganlar ikkinchisiga javob qaytarmadilar shunda aytildiki ya rasululloh ikkita kishi aks urdi biriga javob qaytardingiz narigisiga javob qaytarmadingiz deganda aytdilarki chunki ma'nosi allohga hamd aytdi alhamdulillah degan aks urganda manosi bo'lsa allohga hamd aytmadi demak o'zidan bo'ldi shuning uchun rasululloh unga rahamuolloh demadilar qarang aslida alhamdulillah deyish aks urganda farz emas to'g'rimi farz emas sunnat shunchaki lekin odam ana shu sunnatni tark qilib qarang nimalardan mahrum bo'lib qolyapti rasulullohni duosidan mahrum bo'lib qolyapti ko'ryapsizmi sunnat tark qilishlikni oqibati qanday narsalarga olib keladi demak bir odamga rahamuk olloh deyish uchun o'zi aks urganda alhamdulillah deyish kerak o'zi indamay o'tirib yoki ichida pichirlab aytib keyin rahamuk alloh demading deb ayblasa haqqi yo'q o'zing ayt deyladi ming yetti yuz o'n to'rtinchi hadis salamati akvar roziyallohu anhu aytadilar rasululloh sollallohu alayhi vassallam aytdila aks urgan odamga uch marta javob qaytariladi ya'ni alhamdukolloh deb yana aksr yana rahamukolloh yana aksr yana alhamolloh deysiz uch martadan oshib ketsa agar aks uraversada deb haligi endi u mazkum kasal ekan u deganlar shamollagan ekan u demak endi ha javob qaytarerish shart emas akss u shamollab qolibdi deyiladi tabiiy aks urush uch martagacha bo'ladi demak savol tug'iladi nega o'zi aks alhamdulillah deyish kerak sababi nima edi o'zi aks urish nimaga odam aks uradi odamni ichiga burundan mana virus kiradi havo orqali ana shunda odam jasad o'z o'zidan reaksiya qiladi o'sha virusni tashqariga chiqarib tashlashni istaydi shunda hujayralar junjikib seskanadi virusdan ana shu seskanganda odamga bir jimirlagan his keladida burnida keyin jimirlagan his odamni silkinib tashlashga undaydi odam silkinib tashlaydida keyin aks uradi ana shu aks urish jarayoni hosil bo'ladi shu silkinib tashlash mobaynida qattiq zarba bilan burundagi o'sha viruslar chiqib ketadi tashqariga aks urganda jasad viruslarni tashqariga chiqarib yuboradi ana shu faoliyat odamni qarang u ixtiyorisiz bo'lyapti bu faoliyat tabiiy antivirus ishlayapti ya'ni jasadda shu tabiiy antivirus ishlayotganligiga shukur qilib alhamdulillah deydi odam alhamdulillah ya deydi shu alhamdulillah ishlayapti ya deb ne'matni e'tirof etgani uchun keyin atrofdagilar unga duo qilib qo'yadi yarhamukalloh alloh Allah seni rahm qilsin asrasin shu balo qazodan deb duo qilib qo'yadi oddiy bir narsadek tuyuladi qarang qancha narsa bo'lyaptida bu yerda uch ming yetti yuz o'n beshinchi hadis abdurahmonin abullayo علي رضي الله عنه دينك الترذل، كشتر الله صلى الله إذا أعطى أحدكم فليقل الحمد لله، وليرد عليه من حوله يرحمك الله، وليرد عليهم يهديكم الله ويصلح بالكم. أكرر لARING أكثر الحمد لله دسن. أترى رأيت الله الله دسن، وآخر الله ويصلح بالكم دسن. الله holatinglarni isloh qilsin bal degani holat ma'nosida ham va yana xotir ma'nosida ham ya'ni ko'ngilinglar qalbinlarni nurga to'ltirsin degan ma'noda ham keladi kun muikum musliman وكفاك بين الناس فخراكم